assalomu alaykum hammaga siz albatta top x kanalidasiz buni bilasiz va sizlar bilan husan azimovligini ham bilasiz lekin Apple ning bankrot haqida bilmaysiz buni hozir sizlar bilan tushunib yetamiz qani ketdik 24 yil oldin 1997 yil tv jobs time jurnalining muqovasida Bill Gatesni Apple ni qutqargani uchun minnatdorchilik bildiradi bir ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yilda apple bankrotga uchragan va bir yetti milliard dollarni yo'qotgan lekin appleni qutqargan stive jobs emas uning eng katta raqibi bill gaytsning mickroskofti bill gayts applening ovoz bermaydigan bir yuz ellik million dollarlik aksiyalarini sotib oladi va unga besh yil davomida pekinga -ge kirishni taklif qiladi buning evaziga buning evaziga apple Windows ga bergan sudga bergan arizalarini qayta oladi va mac ning tashqi ko'rinishi va ko'rinish nuxsalash haqida ga qarshi da'volarini bekor qiladi shartnomaning ikkinchi tomoni shundaki Microsoft internet Explorer explyerning mac o'z kompyuterdagi standart brauzerga aylanadi nima edi o'zi Microsoft internet Explorer. ha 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 qolganini tarixni o'zingiz ham bilasiz hozir men sizga aytib yurmayman lekin bitta narsani bilamiz dunyoning eng yirik kompaniyalaridan bo'lib apple uning kapitali ikkiyu trillionni tashkil etadi ikkiyu trillion dollarni tashkil etadi foydalanuvchilar soni apple milliard odamga yetgan agarda videoyimiz albatta qiziq bo'lgan bo'lsa like tugmasini albatta bosib qo'ying siz har doimgidek top agar yoqmagan bo'lsa mayli dislike ga bosib qo'yaveringlar albatta kommentariyada qanaqa qanaqadir savollar bo'lsa o biz o'qib javob qaytaramiz sog' salomat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling sizlar bilan kamina husan aydimov bo'ldi